Assalomu alaykum hammaga. Webinarimizdan boshlaymiz. Bugun Zari ustozimiz Zari Sadiqovani o'zlari o'tib bermaydilar. Yordamchilari bo'laman, assistent ismim Doston. Ularga bugun oddiy, yengil savol-javob chati formatida webinar o'tkazamiz. Savolinglar bo'lsa, kurslar haqida, bizadagi расколка lar, bizning metodikamiz haqida ularga javob berib boraman. Запись boshlab qo'ydim. Xo'sh, bugungi mavzuyimiz natija haqida. Oddiy natija. Bu to'g'risida ko'p videolarda, ko'p darslarda eshitganmiz. Ko'pchilik aytgan. Natija, natija, harakat, motivatsiya. Natija o'zi nima? Iltimos, o'zinglarda nimaga harakat qilyapsizlar, qanaqa natijaga erishmoqchisizlar? Kommentariyaga yozinglar qo'ldan kelgancha. Endi Zayr ustozimizdagi yaxshi javob berolmasam, qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilaman. Так, ovozim yaxshi bo'lishi kerak. Agar past bo'ladigan bo'lsa, aytinglar, ovoz ko'tarib olaman. Natija to'g'risida aytyotgandim. Natija bu nima? Ishdagi natija, oiladagi natija, baxtli hayotdagi natija. Bu ko'proq yoshlarimizda uchraydigan holat. Mani o'zim ham буквально kecha oshna og'aynilar bilan, sinfdoshlar bilan yig'ildik va bu to'g'risida gaplashdik. Manga bu qiziq. Ularni hayotida nima qiynalishlar, hammasi yaxshimi? Nima holatlar bo'lyapti? Bu holatlarda men ularga qanaqa yordam bera olaman? Shunda gaplashganimizda bir do'stimni holati bo'yicha aytadigan bo'lsak, bitta holat bo'lyapti. Ya'ni bitta narsaga harakat qiladi, natija kelish o'rniga bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, yarim yil, 10 oy, bu to'xtaydi. Go'yoki quryapti, quryapti, harakat qilyapti, plan qilyapti, lekin birdaniga bu to'xtab, yangi ish boshlayotgandek. Bu holatlar ko'pchilikda bo'ladi. Xuddi ertadan yangi hayotni boshlayman, ertadan тренировка qilishni boshlayman, o'zim bilan shug'ullanishni, ertadan kitob o'qishni boshlayman degandek. Bu tanish holat deb o'ylayman hammaga. Ovoz juda past. Assalomu alaykum, Dilorom opa. Hozir ovozimizni yana ham ko'taraman. Xo'sh, tekshirib olaman. 1 1 1. Natija deganda hozir men harakatga sal ketib qoldim. Hozir ovoz tekshirib olay. Всё, ovozim вроде yaxshi boryapti. Harakat. Shunga yarasha plan tuzdik, harakatni boshladik, lekin baribir natija yo'q. Nega? Mana shu to'g'risida bugun gaplashamiz. Bu natija bo'lishi mumkin sog'liq sferasida, ish sferasida, munosabatlarda, oilada. Hamma xohlagan natija har xil. Bir xil xohlaydi baxtli yashash, bir xil xohlaydi suyukli bo'lish, bir xil xohlaydi boy bo'lay bo'ldi deydi. Bir xil uchun pul muhim, bir xil uchun oila, bir xil uchun o'zi, baxt. Mana shu narsa. O'shaning uchun универсальный javob yo'q. Bu vebinarda man amaliyoti bilan shug'ullanmayman, ochiqchasiga javob sizlarga bera olmayman. Hammada подход individual. Hammani o'z yo'li bor, hammani o'zini dunyoqarashi bor. Kimnidir bergan maslahat sizga mos, kimnikidir mos emas. Shu uchun biza ongosiga tushish kursiga sizlarni taklif qilamiz. Zari ustoz o'zlari to'g'ridan-to'g'ri olib boradilar. Уже qabul ochilgan, yanvar oxirida darslarni boshlaymiz. Mana shu joyda siz uchun nima muhim? Mana shuni aniqlash, u bilan ishlash, NLP texnikalari, ong ostiga tushish. Undan tashqari katalepsiya, amneziya, analgeziya, samogipnoz texnikalari ham bor, metodikalari bor, meditatsiya to'liq prezentatsiyalari bilan materiallariga доступ qilib beramiz va keyin asosiy tahlil darslarida bularni mustahkamlab o'tamiz. Amaliyot bo'ladi. Sababi teoriyani o'rgangandan tashqari bizaga amaliyot ham kerak. Bu videoyimizda fokus qayerga qaratishga harakat qilaman. Javobni o'zinglar o'ylab ko'rishinglarga harakat qilaman. Sababi men bilmayman sizlarning hayotinglarda qanaqa qiyinchilik bor. Qanaqa harakat qilyapsizlar, nimani maqsad qo'ygansizlar. Shu sababdan sekin-sekin kichkina qadamlar bilan boshlashga harakat qilamiz. Xo'p, unda prezentatsiya bo'yicha boshlaymiz. Так, hozir 4 odam biza bilan ekan. Mayli, главный buni запись i bo'ladi, keyinchalik vaqti bo'lmagan odam ham buni ko'rib o'rganishi mumkin. Nimaga harakatlaringiz natija bermayapti? O'ziga past baho berishdan boshlaymiz. Nima uchun odam o'ziga ko'pincha past baho beradi? Yokida bo'lsa o'zidan juda katta natija kutadi. Bir kunda shuncha ish qilaman, bir oyda man shunga erishaman. Bu xuddiki Zayr ustozimiz efirlarda aytgandek, maqsad qo'yamiz. Ong ostidan yangi нейросеть yaratishga harakat qilamiz. Yangi dastur. Ong ostini o'zi bu ishonch, qadriyatlarimiz, bizadagi убеждения larda, undan tashqari ong osti elementlardan tashkil topgan. Bu ong osti, biza buni ongsiz ravishda, u bizani ongsiz ravishda boshqaradi. Bu nima degani? Siz buni sezasizmi, sezmaysizmi, his qilasizmi, yo'qmi, bu sizni qarorlaringizga ta'sir qiladi. Даже neyrobiologiyada ham aytilgan, sizga savol bersa, qaror qabul qilishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, qaror qabul qilishingizdan oldin miya uni уже qabul qilib bo'lgan bo'ladi. Bu o'rtacha uzoq qaror bo'ladigan bo'lsa, 7 sekund deyishadi, adashmasam. Buni более подробно internetdagi статья lardan o'qib ko'rishinglar mumkin. Bu qilingan qaror bo'ladigan bo'lsa, sizni hayotiy tajribalaringizdan kelib chiqqan bo'ladi. Ya'ni siz nimaga ishonasiz, nima siz uchun muhim. Undan tashqari boshqa elementlari ham bor. Bularni более подробно kursda o'rganishinglarni maslahat bergan bo'lardim Zera Sadikova bilan birgalikda. Так, natija bo'yicha kelinglar, ish misolida olamiz. Mana, har kuni qo'shimcha ish qilamiz. Masalan, aytaylik, oddiy misolda harakat qilaman. Ishda ishlaysiz. Ish rejangiz 8 soat. 8 soat. Bu degani siz har soat uchun 50 ming olasiz. Siz buni 10 soat qildingiz. 8 soat 50 mingdan emas, 10 soat 50 mingdan olyapsiz. Bu yerda уже доход oshishi kerak. Qo'shimcha 2 soat ishlayotganingiz har kungi запас 100 ming so'm. Yig'ilib, yig'ilib borishi kerak. Ya'ni siz xarajatlaringizda bir oylik qo'shimcha 3 millionlab qolishi kerak taxminan oladigan bo'lsak. Lekin bu qolmaydi. Nimaga? Bu yerda hisob kitobga qaraymiz, rejalashtirish kerak, planlashtirish kerak. Lekin bundan tashqari o'ziga past baho berish yokida ko'p pul bu xavfli degan blokni aniqlash. Bu qanaqa? Bunaqa qo'rquv, bunaqa xavf, bunaqa to'siq bizaga yoshligimizdan rivojlanib kelgan. Singdirilgan bizaga. Yoshligimizdan singdirilgan. Buni qanaqa qilib ko'rishimiz ham mumkin? Hamma yoshligida kinolarni ko'radi, kitoblar o'qiydi. U yerda bosh qahramon qiynalgan, sodda odam bo'ladi. Masalan, kim misolda olsak bo'ladi? Bitta kino bor, u yerda aktyor o'zini o'g'li bilan ko'chada qolib ketadi, ish topolmaydi, harakat qiladi, hech narsaga erisha olmaydi. Lekin harakatlari natijasida u o'zi xohlagan firmaga joylashadi. Bu kinoni otini hozir aniq eslolmayman. Keyingi tayyor запись ida или kommentariyaga yozib qo'yaman, bugun kechga topib. Mana shu natijasida bizada shunaqangi fikr, dastur rivojlanadiki, yaxshi yashash uchun ko'p harakat qilish kerak, qiynalish kerak, ko'chada qolish kerak. Ya'ni mana shundoq bo'lib sinmagunimizcha yangi natijaga erisha olmaymiz. Komfort zonadan chiqish ham deyishadi buni. Komfort zonadan chiqish foydali, lekin komfort zonani o'zidan chiqish qanaqa bu? Komfort zonadan chiqish degani bu o'zingiz uchun qulay bo'lgan hamma narsadan kechib ketish kerak degani emas. Bu noto'g'ri. Hamma aytadi, ko'p eshitganman. Katta natijaga erishish uchun komfort zonadan chiqish kerak, yengilliklarga ochilish kerak. Tavakkal qilish kerak edi. Tavakkalni boshi kel deyishadi. O'shanga oldin o'ylab, keyin harakat qilish kerak. Bu mani fikrim. Так, keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak. Ong ostidagi bloklarni anglash muvaffaqiyat sari birinchi qadamdir. Agar ongli xohishingiz va ong ostidagi dasturingiz bir-biriga zid bo'lsa, siz doim charchoq va to'xtab qolishni ishni boshlamasdanoq уже his qilasiz buni. Ish boshlamadingiz, hech narsa qilmadingiz, lekin sizda уже charchoq bor. Bu normal holat, bu ko'pchilikda bo'ladi. Ertalab mana ko'zimizni ochdik, ishga borishimiz kerak, ertalab 6 ga uyg'ondik, misol uchun, to'g'rimi? И сразу birinchi aytadigan gapimiz: charchadim. Bo'ladigan holat. Mana misol uchun ertalabdan rejalashtirilgan uchrashuvingizga chiqishdan oldin birdan boshingiz og'rib, madoringiz qolmaydi. Ongli xohish va ong ostidagi dastur o'rtasidagi ziddiyatni ko'rish, siz xohlaysizmi yoki yo'qmi, u dastur sizni qo'yormaydi. Bu siz uchun qanchalik muhim? Siz uchun nima muhim? Mana shu uchrashuvga borishmi yoki dam olishmi? Uchrashuvga kecha qolish foyda tarafi shunda bo'lyapti bizaga. Ko'proq dam olish. Har bitta narsani o'zini foyda joyi bor. Buni dangasaligiga yo'yish kerak emas. Undan tashqari biza natijaga erishishimiz, rivojlanishimizda bizani ushlab turadigan narsa bu ishonchlarimiz, eskirgan ishonchlar. Buni prezentatsiyada keyin tayyor videoda ko'rishinglarni maslahat bergan bo'lardim, так как bu yerda kamerada ko'rinarmikan? Bu такой вот более подробно qilingan eskirgan ishonchlar. Eskirgan ishonchlar eng ko'p eshitiladigan narsa bu yerda, eng ko'p aytishadigani. Odamlar nima deydi? Buni даже hozir internetda trenerlar ham aytyapti, motivatorlar ham aytyapti. Odamlar nima deyishini ahamiyati yo'q, o'zlariga qaranglar, sizlar birinchi navbatda sizlar deb. Xo'p, bu ishonchni o'zi qayerdan kelib chiqqan? Kim nima deb o'ylaydi? Javobinglarni aytinglar, kommentariyalarga qarab turibman. Hozircha faqat 6 tagina odam bizlar bilan ekan. O'ylaymanki, shu 6 ta odamga bo'lsa ham qo'ldan kelgancha foydam tegadi deb va запись ini keyinchalik ko'proq odam ko'rib oladi. Davom etamiz. Keyingi slayd. Eskirgan ishonchlar to'g'risida fikringlarni albatta yozib qoldiringlar. Pul, muvaffaqiyat va o'zingiz haqingizdagi salbiy fikrlar energiyani so'rib oladi. Bu qanaqa? Maqsad qo'ydingiz, natijaga erishyapsiz, lekin sizda salbiy fikrlar bor. Unaqa bo'lsa nima bo'ladi, bunaqa bo'lsa nima bo'ladi? Bilamiz, biz o'ylaymiz, xayol qilamiz, умственный труд физический труд dan ko'ra ko'proq energiya oladi. Siz o'ylashingiz, o'tmishda yashashingiz, kelajakda yashashingiz, bu o'tgan narsalarni hazm qilolmasligingiz, buni yopishqoq fikrlar ham deyishar ekan. Unaqa bo'lsa nima bo'ladi, unaqa bo'lsa nima qilaman? Mana shularni hammasi ham kuch oladi kechasi. Ong osti 24:7 ishlaydi, u dam olmaydi. Shuni hisobiga sizda doim energiya ketib, o'zingiz charchagan ham his qilishingiz mumkin. Так, bu yerga более подробно qaraydigan bo'lsak, nima uchun jismoniy og'ir ish qilmasangiz ham, kechga borib o'zingizni limondek siqilgan va ma'nan charchagan his qilasiz? Go'yoki ishga bordingiz, keldingiz, kuningiz har doimgidek bo'lib o'tdi, однотонно. Hech qanaqa stressli holatlar bo'lmadi, lekin go'yoki og'ir mehnat qilib kelgandek, charchagandek o'zingizni his qilasiz bosim ostida. Sizlarda bunaqasi bo'lganmi? O'zim esimda, bu yoshligimda bo'lgan narsa, yoshlik, hammamiz yosh bo'lganmiz. Beg'am yoshlik. Maktabga boramiz, maktabdan qaytamiz. Kelganda bir xillarda bo'ladiki, siz charchab ketasiz. Maktabda necha soat bo'ldingiz? 5-6 soat, mayli 8 soat deylik, qo'shimcha darslarni hisobga olib. Kelganda bo'lsa, xuddi katta bir maydonni, dalani yerini o'pirgandek charchagan holsiz bo'lib kelasiz. To'g'ri, kichkinamiz, energiyamiz kam, bu biz uchun ko'p. Lekin boshqa kunlar bo'lsa, tetik ham kelishimiz mumkin. Nimaga? Bu tabiiy holat, ora-chora charchash, o'ziga dam olishga ruxsat berish bu ojizlik emas. Doim kuchli bo'lish uchun irodaga tayanib, ora-chora charchadim, dam oldim deganda buni irodasiz deyish noto'g'ri. O'zingizga ruxsat beringlar ora-chora dam olgan. Biz konkretно slaydga keladigan bo'lsak, prezentatsiyaga. Misol uchun, siz yangi loyiha boshlamoqchisiz, lekin ongingizda hozir vaqti emas, baribir o'xshamaydi yoki pul topish juda qiyin degan fikrlar tinimsiz aylanaveradi. Natijada harakat qilishga kuchingiz qolmaydi, chunki bor energiyangiz shu ichki kurashga sarf bo'ladi. Yangi loyiha. Har birimiz o'zimizning biznesimizni boshlaganimizda, yangi loyihani yurg'izganimizda o'zimiz uchun o'zimiz ishlagimiz keladi. Birovning qo'lida emas, o'zimiz uchun o'zimiz. O'zim o'zimga shoh, o'zim o'zimga bek. Nimaga hozir vaqti emas, baribir o'xshamaydi degan fikrlar bor. Yoki sizni o'zingizda ish ochmoqchi bo'lganingizda o'ylab ko'ring, qaysi fikr sizni to'xtatgan. Aytyapman, bu yerda ko'proq savollar bilan ichimizdan javob topishga harakat qilamiz. Agar sizda qiynalish bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam berib boramiz. Mikrofonni unda yana ovozni ko'taraman. Buni qo'lga ushlaydigani yo'q-da, shunisi bor. Podstavka qo'yamiz keyingi safar. Так. Dilorom opa, unda balandroq gapirishga harakat qilaman. Mikrofonimiz ulangan. Так, bu yerda ovoz bormi? Sal mikrofon chiqib ketib qoldi hozir. Kelaylik unda bir daqiqa. Men hozir so'rayman, ovozimni yana ham balandroq qilib berishligini. И сразу qaytamiz. Ungacha iltimos o'zingizlarda o'ylab ko'ringlar, kommentariyaga yozmasanglar ham. Faqat o'ylab ko'ringlar. Qachon sizlarda mana shu maqsad qo'yganinglarda, yangi narsaga erishaman deganinglarda sizlarda shunaqa baribir hozir o'xshamaydi. Hozir buni vaqti emas. Bu qiyin degan fikrlar bo'lgan. Nimaga? Qachon? Nima sababdan? Qaysi ishni boshlayotganda? Bu fikrlar sizga qayerdan kelgan? Orttirilganmi yo o'zingizda bo'lganmi? Buni o'ylab ko'ringlar. Keyin bo'lsa men o'zimdan slayd bo'yicha buni javobini qisqacha aytib o'taman. Bir daqiqaga o'chirib turaman, bizlardan uzoqlashmanglar. Bo'ldi, mana o'sha восстановление bo'lgan bo'lishi kerak. Ovozimiz balandroq deb o'ylayman. Assalomu alaykum Lobar opa. Tak, ovozimizni baland qilishimdan so'ragan ekansiz, balandroq qildim. Mana endi yaxshiroq eshitilishi kerak. O'ylab ko'rdinglar deb umid qilaman o'zingizlarda. Qachon yangi ish boshlamoqchi bo'lgansizlar va qanaqa fikr sizlarni to'xtatgan? Bu fikr qayerdan kelib chiqqan? Buni aytganimdek, hozir sababini aytaman. O'zingiz pul va muvaffaqiyat haqida salbiy ishonchlaringiz sizning energetik teshiklaringiz ekanini anglashingiz kerak bo'libdi. O'xshamaydi, bo'lmaydi, unaqa, bunaqa, u bo'lishi kerak. Идеальный vaqt kutamiz. Bu vaqt keladi, kelmaydi, buni biz bilmaymiz. Har kungi kunimiz turlicha. O'shaning uchun ko'pchilik aytadi, hozir va shu damda yashash kerak deb. Bu juda qiyin. Bizada har doim, ayniqsa kechqurun bu. Kechqurun mana. Bugun ustozlarimga ham aytgan edim, yetkazib bera olgan edim bu fikrimni. Bu qanaqa? Kechasi yotasiz, dam olishingiz kerak, o'zingizni yengil his qilishingiz kerak, uxlashingiz kerak. Lekin shu payt ortiqcha xayollar keladi. Bu bo'lishi mumkin, опять же, o'sha bo'lib o'tgan voqealar yokida bo'lmagan narsalar. Shularni o'ylaysiz, asabiylashasiz, xavotir olasiz, uyqu qochadi, miya ishlayveradi. Bunaqa paytda ko'pchilik nima qiladi? Telefonni oladi, YouTube'ga kiradi, Instagramga kiradi, Reels ko'radi. Bu nima uchun? Nima uchun shu joyda kino emas, Reels ko'ryapti hozir ko'pchiliklar? Kino bu katta video, Reels bu kichkina. Kichkina videolarni ko'p qilganimizga biz как будто ko'proq ish qilgandek his qilamiz o'zimizni. Bu bizaga qaysidir ma'noda taskin beradi. Ya'ni bugungi kunim bekor o'tmadi. Bu ongsiz ravishda. Bu ongsiz ravishda. Va sizni mana shu xayollardan chalg'itishga harakat qiladi. Даже bo'ladi, shu telefonga qaraysiz, ko'zingiz ketib qoladi, ko'zingizni ochib qaraysiz, lekin yana telefonga qarashda davom etasiz. Sababi mana shu kechqurungi xayollaringizga berilib ketib, qo'rquv, тревожность o'zbek tilida qanaqa bo'ladi? Xavotir. Xavotirga berilib ketmaslik uchun. Bu yomon emas. Bu yomon emas. Bu просто bizada o'zingizni yengil his qiladigan bo'lsangiz, erkin his qiladigan bo'lsangiz, go'yoki hozir bu narsadan mahrum bo'lasiz. Go'yoki hozir siz o'zingizni yengil his qiladigan bo'lsangiz, san bekorchisan, yo'q, unaqa bunaqa degan gap eshitadigandek, yoki bo'lmasa o'zingizni bo'sh qo'yadigan bo'lsangiz, hali bo'lmagan ishga bu kimdan gap eshitasiz, yoki bo'lib o'tgan ishga gap eshitasiz. Bu qo'rquv, bu narsadan quruq qolish hissi. Mana shunga неосознанно ong ostidan bizga keladi, bunaqa, unaqa, unaqa, unaqa. Buni hammasi aylanadi. Mana endi savol sizlarga: nimaga bu kechqurun kelyapti, kunduz kuni emas? Bizani ong ostimizda hamma narsa joylashgan, aytganimdek. Undan tashqari ongsizligimiz ham bor, bizadagi hamma xotiralar, har bir kunimiz u yerda saqlanib qolgan. Shu sababdan bir xillarda 2-3 kunlab eslamoqchi bo'lgan vaziyatimizni eslolmaymiz, lekin bir deganda to'satdan esimizga tushib qolishi mumkin. Nima uchun kechqurun bular bizaga keladi? Boya aytganimdek, yengil bo'ladigan bo'lsak, bu narsadan mahrum qoladigandek. Biz u narsa bilan mashg'ul bo'lishimiz kerak. Biz vaqt foydali sarflashimiz kerak. Va undan tashqari bizada shunaqangi narsa borki, kechqurun harakat qilamiz. Kechqurun biza harakat, mana kechqurun ishdan keldingiz, ovqatlandingiz, uy ishlari bilan shug'ullandingiz, oila davrasida bo'ldingiz. Soat 10-11 bo'ldi deylik. 11 dan keyin siz bo'shsiz va bu vaqt siz o'zingiz uchun ajrata olasiz. Va buni biz ongsiz ravishda telefon ko'rish, o'yin o'ynash, video ko'rish, go'yoki bu bizani hammasi o'zimiz uchun, o'zimizga vaqt ajratish uchun. Shu sabab ham uyqusizlik bo'lishi mumkin. Так, keyingi slaydga o'tamiz. Bugungi vebinarimiz 1 soatga mo'ljallangan edi. Soat 9 gacha mo'ljallangan edim, 8 dan 9 gacha. Kechroq boshladik. Уже mana 20 kam 9 bo'lib qolibdi. Aytganimdek, vaqt kutmaydi, vaqt ketaveradi. Keyingi slaydimiz ichki nizolar. Ichki nizolar to'g'risida gaplashdik. Qadriyatlar va qilinayotgan ish o'rtasidagi nomutanosiblik, ziddiyat. Bu qanaqa tushuniladi? Qadriyat o'zi nima? Biza hozir NLP tilida aytadigan bo'lsak, NLP, нейролингвистическое программирование. Qadriyatlar bu siz uchun muhim bo'lgan narsalar. Siz uchun nima muhim? Birinchi navbatda zo'r narsa. Sinab ko'ringlar. Nima sizlar uchun nima muhim? O'zinglarda. Masalan, man hozir sal o'xshatishga harakat qilaman. Men uchun muhim birinchi navbatda oilam. Men uchun muhim mani maqsadlarim. Men uchun muhim mani ishim. Bu yerda birinchi navbatda o'zi men uchun muhim man degan javob bo'lishi kerak hammada. Даже bu yerda har xil podkastlar eshitadigan bo'lsangiz, o'zingiz uchun muhim bo'lgan narsalarni saning deyishadi, lekin qaysi galda nechinchi o'rinda siz o'zingizni qo'ydingiz deyishadi. Даже buni men yaqinda ko'rgan edim internetda. Psixolog maktab o'quvchilariga kirib, NLP texnikasi, воздушный шар texnikasi bor. Ana o'shani qilib beryapti. Buni. Bajarish, yosh bola bilan buni qilish noto'g'ri. Bularni amaliyotda bajaraman desangiz, kursimizga kelinglar. Kursda man Zarya ustozimdan iltimos qilaman, o'tib beradilar. Qadriyatlar bo'yicha siz uchun nima rostdan muhimligini ajratish uchun. Aynan mana shu qadriyatlardan kelib chiqib siz tanlov qabul qilasiz. Oddiy qilib aytganda, вот oddiy. Ikkita narsa olmoqchisiz, man uchun qaysi biri muhim? Qaysi biri muhim? Mana shu yerda qadriyat va ishonch rol o'ynaydi. Bo'lishi mumkin, bu nima? Bu telefon современный roq, yaxshiroq ishlaydi. Bu telefonni память i kattaroq. Yomonroq bo'lsa ham. Oddiy qilib aytganda, bunda 256 gigabayt, unda 532 gigabayt, 500 nechadir gigabayt. Mana shunda qadriyat, man uchun nima muhim? Telefon yaxshi ishlashimi yoki o'z xotiralarimni telefonda saqlashimmi? Tushgan rasmlarim, videolarim, darslarim, ko'rmoqchi bo'lgan kinolarim, ko'rmoqchi bo'lgan podkastlarim, eshitmoqchi bo'lgan darsliklarimni saqlashmi? Mana shu ham qadriyatlar. И bu yerda ishonch qanaqa rol o'ynaydi? Man uchun nima muhimroq? Man uchun xotiralar, darslar rivojlanishi muhimroqmi yokida o'zim ehtiyojimda qotmaydigan telefonni yaxshiroq ishlatishmi? Iltimos, assalomu alaykum, Zarya ustoz. Zarya Sidiqova yozgan ekanlar, молодец deb. Rahmat, bu birinchi marta, ikkinchi marta chiqishim, birinchi marta chiqishimda internetimiz juda нестабильный bo'ldi 14-yanvar kuni. O'ylaymanki, hozir hammasi yaxshi, yaxshi ko'rinyapti. Освещение miz sal pastroq. Но, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz va tez gapirayotgan bo'lsam, uzr. Kamerani oldida chiqish, YouTube'da gapirish ham bu san'at ekan. Masalan, oddiy mana maktab paytlarida ham biza mavzuga tayinlansak, darslarni gapirib bermoqchi bo'lsak, bizani hayajon bosib, bu esdan chiqqan. Xotiralarimiz juda qiziq narsa. Ba'zi narsalarni biz eslab qolamiz, ba'zilarini esdan chiqazamiz. Eng muhimi, hozir va shu damda siz mani eshitayotganingiz. Mani qaysidir gapim sizni hayotingizda nimagadir o'xshayotgan bo'lishi mumkin, qanaqadir xulosa olayotgan bo'lishingiz mumkin. Ishonaman, mana shu narsa sizni hayotingizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Siz uchun hamma eshiklar ochiq. Xotiralar qiziq. Ayrim narsalarni biz uzoq muddat eslab yuramiz. Xuddi shunaqa negadir ijobiy, yaxshi, kayfiyat ko'taradigan narsalar tez esimizdan chiqib ketadi. Yomon, salbiy vaziyatlar bo'lsa, xotiramizda juda mustahkam qoladi. Bir odam bizga yaxshilik qildi, bu esdan chiqib ketdi. Bir odam bizga yomonlik qildi, biz buni 1 yil o'tib, 10 yil o'tib ham eslashimiz ham mumkin. Maktabda gapirganimizda bo'ladigan bo'lsa, bu o'zimizdan sinfdoshlarimiz 30, biza maktabda 32 ta o'quvchi bo'lgan bo'lsa, man turib gapiradigan bo'lsam, bo'lgan 31 ta manga o'xshaydigan sinfdoshlarim mani eshitishyapti. Undan tashqari bu yerda ustoz eshityapti. U payt kritika yomon edi. Hozir mana biza buni hammasidan o'tdik, buni hammasi bizani rivojlanishimiz uchun. Ovozim yaxshi bo'lsa, iltimos, yozib yuboringlar. Qadriyatlar va qilayotgan ishning o'rtasidagi nomutanosiblik, ziddiyat, bu nima degani? Siz o'zingizni odamlarga foyda keltiradigan ish qilgingiz keladigan bo'lsa, yordam bergingiz keladigan bo'lsa, ishingiz aldash bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda ziddiyat bo'ladi. Mana shuni natijasidan siz ish orqasidan maza qilib ishlamaysiz. Siz majbur bo'lib ishlaysiz. Majbur bo'lib. Bu yerda. Nima uchun yuqori oylik to'lanadigan ishda ishlasangiz ham yoki hamma havas qiladigan munosabatlarda bo'lsangiz ham ich-ichingizdan tushunarsiz bir g'ashlik yoki nafratni his qilasiz. Mana shunaqa qilib, ishim yomon ko'raman, vaqtim bekor ketyapti, man bu bilan shug'ullanmoqchi emas edim degan narsalar. Buni biza katta yoshli поколение ga qaraydigan bo'lsak, bitta направление da o'qiydi, lekin ishlashi вообще boshqa направление da bo'ladi. Mani masalan o'zim boshida медобразование olgim kelgan, медицинское. Kollejga dokument topshirganda ekzamendan o'tolmadim. Keyin taqdir taqozosi bilan gidrometeorologiyaga kirdim. 1 yil ishladim. Kollegalarimdan juda ko'p narsalarni o'rgandim. Muhim, rus tilini ham o'rganib oldim o'sha payt. Undan keyin men psixologiya направление sida o'qishga ham kirdim. Orada men sog'liq sferasida ham ishlab медобразование oldim va bu menga yaxshi yordam berdi. Hozir mana psixologiya направление sida ishlayapman, institutda o'qiyapman va mani ko'nglim xotirjam. Mani ichimda qanaqadir g'ashlik, nafrat degan narsalar yo'q. Chunki men o'zim xohlagan ishda ishlayapman. O'zim xohlagan ish bilan mashg'ulman. Sizlarda qanaqa? Oldingi efirimizda Guli adminimiz savol bergan edilar, qanaqa? Uzoq yillardan beri buxgalter bo'lib ishlayman, lekin bu ish menga lazzat olib kelmaydi. Bu ishimni o'zgartirmoqchiman. Mana endi qiyin holat. Uzoq yillar, 10 yil o'zini mana shu ishga bag'ishlagan bo'lsa, mana endi bir deganda направление o'zgartirishni xohlayapti odam. Buning iloji yo'q deb o'ylaysizlarmi? Albatta bor. Mana misolda ko'rsatgan ekanman, sizning eng oliy qadriyatingiz siz uchun eng muhim bo'lgan narsa erkinlik. Lekin siz har bir qadamingizni nazorat qilinadigan qat'iy rejimli idorada ishlaysiz. Yoki siz uchun halollik muhim bo'lsa, lekin ishingizda mijozlarni aldashga majbursiz. Natijada ongingizda bu menga zarar qilsa ham shu ishni qilishim shart degan yopishqoq fikr rivojlanadi. Bu fikrlar sizni qiynaydi, qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Bu yerda maslahat bergan bo'lardim, mana. Qadriyatlar va amaldagi ish o'rtasidagi disbalansni tushunib yetish. Bu disbalans sizni yemirmasligi kerak. O'zingiz yog'ingizda o'zingiz qovurilmasdan bunga yangi ma'no berishingiz mumkin, yangi maqsad qo'yishingiz mumkin. Ko'pchilik mana mantinga o'tirganimizda ham aytishdi, hayotim yaxshi, stabilna, oilam bor, uy joyim yaxshi, oyligim yaxshi, ishim yaxshi, lekin kunim birdek o'tyapti har kuni. Va men bundan charchadim. Agar mana shu disbalans hal qilinmasa, siz o'zingizni instrumentga aylanib qolgandek his qilaverasiz. Bu menga zarar qilsa ham men shu ishni qilaman degan fikrimiz bor. Kommentariyaga qaroqman, shunaqa savollarga o'ylaymanki hammasi tushunarli. Juda tez gapirmayapman deb o'ylab umid qilaman va ovozim yaxshi eshitilyapti deb. Kelaylik, keyingi slaydga o'tamiz. Keyingi slayd kattaroq. Ichki dasturlar hayotga qanday ta'sir qiladi? Bu to'g'risida hozir qisqacha aytib o'tdim. Kelaylik, sразу bu slaydni boshqa qismiga o'tib ketamiz. Bu yerda ruhiy uzilish, hissiy sovuqlik, o'z maqsadingiz va atrofdagi insonlardan uzilib qolish. Nima uchun hayotingizda hamma narsa joyida ko'rinsa ham qalbingizda bo'shliq his qilasiz? Hatto eng yaqin insonlaringiz ham quvonch yoki dardiga befarq bo'lib qoldingiz. Bunaqa holat bo'lganmi? Tak, bu to'g'risida yaxshisi отдельный bir efirimizda gaplashganimiz yaxshi, sababi bu katta mavzu, og'ir mavzu. Hech qanaqa diagnozlarni qo'ymaymiz o'zimizga. Agar sizda o'xshash muammolar bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga qat'iy maslahat beraman, iltimos qilaman, spetsialist bilan ishlanglar, mutaxassislar bilan. Bu juda muhim. Hozir просто moda bo'lyapti, o'ziga diagnoz qo'yish. Menda depressiya bor, menda STVG bor, menda sindrom bor, men bipolyarkaman. Bu modaga aylanyapti nimagadir odamlarda. Va modaga aylanyapti becharaga kirish. Buni ham ularga foyda joyi bor. Shu sababdan spetsialist bilan ishlash juda kerak deb o'ylayman. Aytgancha, uzr bir daqiqaga, men Telegramga eslatib yuborishim kerak edi, xayolimdan chiqdi. Mayli, YouTube'da aytib, уже bizning podpischilarimiz более-менее o'rgangan yoki efirni zapisini ko'rib olishadi. Misol uchun kelinglar, hissiy uzilishni ko'rib chiqamiz qisqacha. Siz uzoq vaqt intilgan maqsadlaringizga erishdingiz. Masalan, yangi uy oldingiz, yangi mashina oldingiz. Bir daqiqa bo'ldi, zvonok bo'lib qoldi. Qadriyatlar bo'yicha aytadigan bo'lsak, nimaga men bunga zvonokka javob berdim? Ayolim telefon qilibdi, men uchun ayolim birinchi o'rinda, qadriyatlarim qatorida. Men va ayolim. O'shaning uchun nima bilan band bo'lishimdan qat'iy nazar, qanchalik band bo'lishimdan qat'iy nazar javob berishga harakat qilaman. Sizda ham mana shu qadriyatlar iyerarxiya deyiladi. Qadriyatlar ustuvorligi. Mana shuni qo'yib, mana shunga amal qiladigan bo'lsanglar, ko'nglingiz yana ham xotirjam bo'ladi. Aybdorlikka kirmaysizlar muhimi. Xo'p, aytib, siz uzoq vaqt intilgan maqsadlaringizga erishdingiz, orzularingizga erishdingiz, uy qurdingiz, uy oldingiz, mashina oldingiz, kuchli telefon oldingiz, мощный telefon. Yoki bo'ladigan bo'lsa, sayohatga chiqqingiz keldi, sayohatga chiqdingiz. Lekin kutilgan baxtni his qilmadingiz. Yaqinlaringiz bilan, do'stlaringiz bilan o'tirganingizda ham avvallari boshqacha hislarni his qilardingiz. Qanaqadir shodlik, xotirjamlik, hozir bular yo'q. Mana. Do'stlaringiz bilan o'tirganingizda esa o'zingizni xuddi shisha qafas ichidagidek, ulardan ajralgan his va hissiz sezasiz. Bu holat sizni maqsadsizdek va atrofdagilar uchun begonadek ko'rsatadi. O'zingiz mana xayolga berilasiz. Oila davrasidasiz, mehmonlar davrasidasiz, qarindoshlar bilan yig'ilib o'tiribsiz. Lekin go'yoki siz boshqa joydasiz hozir. Mana shu taningiz mana shu yoqda, lekin xayollar bilan qayerlardadir uchib yuribsiz, hech kimni eshitmayapsiz, hech kimni sezmayapsiz. Bu hissiy muzlash aslida ong ostingizning haddan tashqari ko'p og'riq yoki stressdan himoyalanish usulidir. Ong ostidagi eski bloklar sizni yangi zarbalardan asrash uchun barcha his-tuyg'ularni, nafaqat yomonlarni, balki yaxshilarni ham, faqat agressiya, negativiy emas, позитивный larni ham o'chiradi, pasaytiradi ularga bo'lgan ta'sirni. O'chirib qo'yadi. Buni anglash hissiyotlarni qayta tiklash va hayot mazmunini topish kalitidir. Masalan, birinchi marta telefon olganimda men juda qattiq xursand bo'lganman. Кнопочный telefonda bo'lar. Kishi кнопочный telefon olganimda qanchalik xursand bo'lganman men. Hozir mana undan keyin boshqa telefon oldim, yana telefon oldim, yana telefon oldim. Orada bu telefonni oldim, bu telefonni oldim. И yoshligimdagi baxt, shodlik, man zo'rman, menda shu bor degan his hozir unaqa kuchli emas. Masalan, hozir mana men bilim iPhone 14 bo'ladigan bo'lsa, men eng yangi chiqqan 17, 17 Pro Maxmi, ana o'shani oladigan bo'lsam, yoshligimdagi emotsiyalarchalik emotsiyalarim kuchli bo'lmaydi. Men bunga уже o'rganganman. Bu yerda hissiy uzilish emas, просто o'rganish. Hissiy uzilishga keladigan bo'lsangiz, siz o'zingizni mana shu holatda his qiladigan bo'lsangiz, go'yoki qafasda. Shisha qafas или akvarium ichida, bo'shliq ichida spetsialistga murojaat qilishinglarni tavsiya beraman. Bunda раскопка ga ham kelishinglar mumkin. Zarya ustozimiz Erikson terapiyasi, NLP metodlaridan foydalanadilar. Раскопка sessiyasida bitta muammo 100% hal bo'ladi. Onlayn yoki offlayn o'tkazishimiz ham mumkin. Xullas, ora-chora his qilmasligimiz deganda nima deyapman? Emotsiyalarni kamayishi, bu bizani himoya mexanizmimiz. Mana shu slayd keyingisiga o'tamiz. Intilishning yo'qolishi, motivatsiya pasayishi. Avval maqsadlar o'z ahamiyatini yo'qotadi. Oldinga yurishga kuch topa olmaysiz. Ya'ni xohish yo'q, уже qilgingiz kelmaydi. Yoshligingizda oldinlari buni qilaman, uni qilaman, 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 qilaman deydigan bo'lsangiz, hozir yo'q. Kuchim yo'q, xohishim yo'q, charchadim. Oldinlar kitob o'qishni yaxshi ko'rgandirsiz, sport bilan shug'ullanishni yaxshi ko'rgandirsiz. Men o'zim tengdoshlarim bilan aytadigan bo'lsak, ketib futbol o'ynaymiz desa, yo'q, yaxshisi kontra o'ynaymiz dedi. Buni kelinglar sразу maqsadiga o'tamiz. Vaqtimiz chegaralangan, уже 5 ta kam 9 bo'pti. Hali yana hozir ko'ramiz. 7 slaydda bo'lsam, 16 ta, hali yana 9 ta slaydimiz bor ekan. Nega ilgari sizni hayajonga solgan va tunlar uyqu bermaydigan katta maqsadlaringiz bugun shunchaki majburiyatdek tuyulyapti va ularni o'ylasangiz quvvat olish o'rniga yanada ko'proq charchaysiz. Qanaqa? Yana oddiy telefon misolida, maksimal просто. Oldinlar olaman, olaman, olaman qilib harakat qilganmiz, qilaman, qilaman, qilaman qilib harakat qilganmiz, hozir bu narsa yo'q. 1-2 qadam tashlaymiz, shu bilan to'xtaymiz. Oila borasida aytadigan bo'lsak, avvallari o'zimizni yorimizni xursand qilish uchun uni buni qilgan bo'lsak, to'ydan oldin свидания larga chaqirgan, kinolarga olib borgan, u bu narsalar olib bergan, qo'shgan shokolad olib bergan bo'lsa, hozir yo'q bu narsa. Intilish motivatsiyani yo'qolishi. Kelinglar biznesmenlar bo'ladigan bo'lsa, mana shunga kichkina kommentariy qo'shib ketgan ekanman. Siz biznesingizni rivojlantirishni yoki yangi uy sotib olishni juda xohlagan edingiz. Rejalar tayyor, imkoniyatlar bor. Lekin sizda hatto kompyuterni yoqishga yoki birinchi qadamni tashlashga ham xohish yo'q. Avvalgi motivatsiyangiz o'rniga tushunarsiz loqaydlik va shu ham bo'laveradi degan fikr egallaydi. Masalan, bir xonali kvartirada yashayapsiz. Oldinroq xohlagansiz ikki etajli uyim bo'lsa, ichida hamma удобство si bo'lsa, евроремонт bo'lsa, basseyn, sauna, игровой центр, hamma sharoitlari bo'lsa, remontdan yangi chiqqan, освещения si yaxshi, har doim gazi bor, kanalizatsiya ulangan, tok 24/7 bor bo'lsa. Hozir bir xonali uyim bor-ku. Avvalambor, Xudoga shukur, boshpanamiz bor, davlatimiz bor. Bir xonali uy bo'ladimi, bir sotix yer bo'ladimi, bor. Va biza buni ko'paytirishimiz kerak. Lekin sizda faqat xohish, motivatsiya pasaygan. Harakat qilgingiz yo'q. Mana shunisi ham bo'laveradi-ku. Ishlab turibdi-ku, bo'ldi, menga yana nima kerak deydigan. Yashasa bo'ladi, boshimdan chakka o'tmayapti. Bo'ldi, yetadi shu. Mana shunaqa fikrlar bo'ladi bizada. Bu qayerdan kelib chiqqan? O'zinglarni fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Demak, man ko'p kommentariya so'rayapman. Kommentariyaga nima bo'lsa ham yozinglar, bu mani videoyim statistikasiga ta'sir qiladi. Avvalambor, man bu efirni o'tkazayotganim odamlarga yordam berish va o'zimni brendimni yaratish. Sizlar yozgan kommentariyalar mani rivojlanishim uchun ham kerak. Ko'proq odamlar ko'rsa va siz bahona, ular ham mana shu videodan balkim u bu narsa olar, kichkina bo'lsa ham. Motivatsiya pasayishi bu shunchaki dangasalik emas, balki sizning ongli maqsadlaringiz va ong ostidagi xavfsizlik tushunchasi o'rtasidagi uzilishdir. Ong ostingiz ushbu maqsadga erishishni qandaydir sabab bilan zararli yoki og'riqli deb hisoblasa, u sizni asrash uchun energiya berishdan to'xtab qoladi. Bermay qo'ya qoladi. Ya'ni yangi maqsad qo'ysam, yangi uy olishga harakat qiladigan bo'lsam, masalan, hozir mana variant chiqyapti deylik, bir xona uyingiz bor, siz buni to'rt xona kvartiraga o'zgartirishingiz mumkin под ipoteka qilib. Bir xonali uy sotib, первоначальный взнос ini qilib, oylikdan oylikgacha qilib, har oy ipotekasini to'lab borishingiz mumkin. Lekin sizda xohish bo'lmaydi bunga. Ongli ravishda aytyapsiz, rivojlanishim kerak, uy olishim kerak, kattaroq uy kerak menga. Oilam katta, hammani o'zini xonasi bo'lishi kerak deb. Lekin buni qilmayapsiz. Nega? Ertaga boraman, indinga boraman, ertaga, ertaga, ertaga. Xudoni ertasi ko'p. Bu dangasalik emas, ong ostingizdagi подсознание dagi siz tushunmagan himoya mexanizmi. Bu mexanizm qanaqa? Bu yerda yana fikrlar ham bo'lishi mumkin. Hozir uyimni sotib yuborib, мошенник larga uchrasamchi, uysiz qolib ketsamchi, to'lolmay qolsamchi, to'lolmay qolganimdan keyin bu uyimni ham olib qo'yishsachi. Bu yerda siz olaman, qilaman, erishaman emas, lekin o'xshamasachi, bo'lsachi, uchi, buchi, bo'lmagan narsalarda yashab, уже charchab ketaverasiz. O'zingizni intilishga bo'lgan xohishingizni, ruhingizni o'zingiz so'ndirib boraverasiz. Men bu yerda aytmayapman, o'zinglarga ishoninglar, hamma narsaga erishinglar deb. Ishonch bu faqat birinchi qadam. Harakat bizani natijaga yetkazadi. Bu yerda o'zimga ishonsam hamma narsaga erishaman emas, o'zimga ishonib birinchi qadamni qo'ysam, to'g'ri planlashtirsam, to'g'ri o'zim xohlagan natijaga erishaman. Shu sababdan efirimizning mavzusi natijalar sari edi. Bezovtalik to'g'risida o'tadigan bo'lsak, haliyam biz o'sha slayddamiz, keyingi etapimiz bezovtalik. Sababsiz xavotir, kichik muammolar ham sizda kuchli qo'rquv yoki asabiylashishni keltirib chiqazadi. Sababsiz xavotir sizlar uchun nima bu? Nimalardan xavotir olasizlar? Assalomu alaykum, Saida opa. Fikringiz uchun katta rahmat. Birinchi marta chiqishim, harakat qilyapman qo'ldan kelgancha. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Fikringlarni yozib qoldiringlar обязательно. Inobatga olaman va o'zimni kamchiliklarimni to'ldirishga harakat qilaman. Так, sababsiz xavotir to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, sizda qanaqa xavotir bor? Qanaqa kichkina arzimaydigan narsaga asabiyroq buzilib ketadi? Ладно, bu joy efirda baribir. Bizada darslarda Zoomda o'tkazgan yaxshi o'quvchilar bilan ochiqchasiga gaplashsak, man ularni, ular mani eshitsa yaxshi. A bu yerda biz faqat kommentariy, bu yerda biz sizlarga yaxshiroq eshitilishi uchun orasida задержка bor. Siz eshitayotgan har bir so'zimni man где-то 30 sekund oldin aytganman, sizlarga to'g'ri yetib borishi uchun. Internet tez boradigan qilsam, internet sifatini hisobga sizlarda uzilish, uzilish, uzilish bo'lishi mumkin. Shunga задержка si bor. Так, сразу davom etamiz. Kichkina mayda narsalar sizlar uchun nima? Masalan, mana bu bokal. Mana shu bokal sindi. Shunga asabiylar buziladimi? Uylarda mana bokalinglar bor, pila bor, choynak bor, kosa bor. Farzandinglar ketyotganda tushib ketdi qo'ldan, sindi. Ichida ovqati bor edi, to'kildi. Bunga asabiylar buziladimi? Asabiylashasizlarmi? Сразу qoldirgan kommentariyamga o'tamiz. Nima uchun arzimagan xato yoki kichik bir noaniqlik sizda xuddi katta fojia yuz bergandek yurak urishini tezlashtiradi, qo'l qaltirashini chaqiradi va uyqusizlikni keltirib chiqazadi? Bu aytgandek, kechasi uxlamoqchisiz, o'zingizni yengil his qildingiz. Bo'shashmoqchisiz. Mushaklarni bo'shashtirmoq, tirishtirish emas, bo'sh qo'ymoqchisiz. Yengil nafas olib. Lekin xavotir boshlanadi, qo'rquv boshlanadi. Asabiylashish ham boshlanishi mumkin. Bo'lib o'tgan voqeaga jahlingiz chiqishi mumkin. Afsuslanishingiz mumkin, aybdorlikka kirishingiz mumkin yoki ayblashingiz mumkin bu kim bu. Sababsiz. Bu narsa necha yil oldin bo'lib o'tgan yoki biz hali bo'lmagan. Nimaga? Misol, rahbariyatdan kelgan oddiy ertaga gaplashib olamiz degan xabar sizni tuni bilan uxlashga qo'ymaydi. Chunki ong ostingizda darrov ishdan haydalish, pul bo'lmasligi va sharmandalik ssenariylari rivojlana boshlaydi. Yoki farzandingiz qo'ng'iroqqa 5 daqiqa kech javob bersa, sizda boshqarib bo'lmas vahm uyg'onadi. Вот farzand. Ko'chada yaqin bir ukam bor, родной emas. Necha yosh? 22-23 yoshlar. O'tirishga bo'lgan edik, настольный o'yin o'ynab va biz kechga qolib ketdik. Soat 10 dan oshib ketdi. Metrodan chiqayotganimizda oyisi telefon qildi. Metrodan chiqayotganda bilamiz, odamlar ko'p, shovqin, erkak bor, ayol bor. Baland gapirish bor, past gapirishi bor. Shu payt o'tayotganda oldimizda qizlar baland gapirib, kulib gapirib bordi. Shu payt bunday e'tibor berib qarasam, yo'q, unaqa emas, men metrodan chiqayotgan edim, oldimda hech qanaqa qizlar yo'q deb. Bu yerda yokida men noto'g'ri tushunyapman, yokida ona baribir xavotir oladi. Bu ham bitta vahma, qo'rquv. O'g'lim aynib ketsa-chi? U bitta yomon qiz boshini aylantirib olsa-chi, yo'ldan ursa-chi? Bu ham bitta qo'rquv. Bu qo'rquv qatdan kelib chiqadi. Bizada ong ostida hamma narsa saqlanib qoladi. Har bitta o'qigan kitobimiz, eshitgan so'zimiz, ko'rgan kinodagi sahnalarimiz. Hammasi esda qoladi. Shu sababdan biza kutmagan paytda biz o'shani eslashimiz ham mumkin. Go'yoki men oilalarim kutib turayotganimda, shunda 3 ta maktab o'quvchisi o'tib ketyapti. Qo'lida non. Yopgan non. Bo'lishib yeyishyapti nonni o'zini. Men yoshligimda menda ham bo'lgan, sinfdoshlarim bilan pul tashlashib bitta shu yopgan non sotib olar edik. Bo'lishib yurdik. Mana shu menda ana o'sha umuman xayolimga kelmaydigan, umuman eslamagan xotiralarimni uyg'otadi. Maqsadga o'tamiz, javobga o'tamiz. Bu sababsiz xavotir aslida ong ostingizdagi eski o'tmishda qolib ketgan himoya dasturlari natijasidir. Mani holatimda bu nostalgiya. Ukam onasini misolida aytadigan bo'lsak, do'stimga qo'yib tushunarliroq bo'ladi. Eski ssenariy. Eski ssenariy bu qayerda? Qaysidir tanishi, qarindoshi, yaqin insonning hayotida bu bo'lgan bo'lishi mumkin yoki televizorda ham ko'rgan bo'lishi mumkin. Televizorlarda, YouTube'da hozir videolar ko'p, kim yomon kelin yomon, kim yomon qaynona yomon, kim yomon qaynota yomon, kim yomon er yomon. U bunaqa, bu unaqa, u bunga dushmanlik qiladi, u uni orqasidan pichoq uradi. Mana shuni ko'rib siz mana shunda bo'lgan holatlarni mani hayotimda ham shu bo'lgan deb o'zingizga tortib olishingiz mumkin. Mana shunga, mana shunaqa vaziyatlarda siz mana shunaqa bo'lib qolsa-chi degan tushunchaga borasiz. Bu sababsiz xavotir aslida ong ostingizdagi eski o'tmishda qolib ketgan himoya dasturlari natijasi. U sizni go'yo ehtimol xavfdan ogohlantirish uchun jangovar shaylikda, боевая готовностьda ushlab turadi. Ong ostidagi ushbu qo'rquv bloklarni topib, ularni hozirgi vaqt uchun xavfsiz qilib o'zgartirish bu asabiylikni ildizini yo'qotadi. Yoshlikda mana sizlar paytda bilmadim, hozir Assalomu alaykum, Marjon opa. Oldin asabiylashardim, hozir esa yo'q degan ekansiz. Siz uchun juda xursandman. Ibn Sino aytgandek, har bir kasallik, har bir xastalik ruhiyatdan. Saida opa, harakat qilyapman, rahmat. Rahmat bergan bahoyingiz uchun. Sizlarda qanaqa bo'lgan bilmayman, mani yoshligimda o'zim pul topish kerak, ofitsiant bo'lib ham ishlagan paytim bo'lgan va ofitsiantlik kechqurun to'yda xizmat qilardim, kechqurun qaytardim va PPSmi nima yurardi. Yoshli yuradigan bo'lsa, olib ketishardi tekshiruvga. Siz xotirjam kechqurun bitta o'zingiz yolg'iz yuribsiz. Yoshsiz, yoshingiz 10-15 atrofida. Ko'chada hech kim yo'q, lekin uzoqda bitta, ikkita, balkim uchtadir. Odamlar sekin izingizdan yurib kelyapti. Qo'rquv bosishi mumkin, siz yolg'izsiz. Hozir va shu damda siz yosh bola emassiz. Siz kuchli insonsiz. Hozirda xavfsiz muhitdasiz. Siz xohlagan joyingizda, xohlagan vaqtingizda yurishingiz mumkin. Yoshligingizda qo'rqqan holat hozir xavfsiz. Hozir bu xavfsiz. Siz o'zingiz mahallangizdasiz, o'z ko'chalaringizdasiz. Siz yurgan yo'lda xavfsizlik posbonlari bor. Yo'l patrul xizmatlari yuradi. Xavfsiz muhitda, bu uchun qo'rqish shart emas. Men o'zim hozir bemalol kechqurun yuraman. 12da bo'ladim, 1da bo'ladim. Albatta, meni to'xtatib so'rashligi mumkin, nima qilyapsan deb. Chunki yaxshi bor, yomon bor. Bu yomon emas, bu qaytanga yaxshi. Meni so'rashdimi, demak boshqalarni ham so'rashadi. Bu xavfsizlik uchun. Так, sababsiz ichki xavotir bo'yicha gaplashdik. Bu slaydni to'liq ko'rib chiqdik. Biza bu yerda ichki dasturlar hayotga qanday ta'sir qiladi? Mana shu to'g'risida gaplashdik va 3 ta bo'lim. Ruhiy uzilish, intilishning yo'qolishi, bezovtalik haqida gaplashdik. Так, soat 9:10 o'tibdi. Keyingi slaydga o'tamiz. Slayd videoni запись ida bo'ladi. Telegram guruhimizga ham qo'shib qo'yaman. Yaxshi, Telegramdan bizlarga yozinglar. Так, nomer. Telegramdan bizlarga yozsanglar, ichkariga prezentatsiyani tashlab beraman. Так, nomer +998 99 kodi bilan 469 26 69 Telegram. Telegramdan yozadigan bo'lsanglar, yokida man, yokida Guli javob beramiz. Savollar qiynalishlar bo'ladigan bo'lsa ham aytishinglar mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Bu dunyo qaytar dunyo. Kimgadir yaxshilik qilasan va yaxshilik qaytib keladi. Doston yoki Guli. Keyingi holatlar. Biz oldingi bo'lim bo'yicha ishlab o'tdik va bu holatlar sizning aybingiz emas, balki ong ostingizdagi eski himoya dasturlari natijasidir. Bu himoya qilish uchun bo'lgan, sizga zarar yetkazish uchun emas. Qo'rquvda yolg'iz qolsangiz qo'rqishingiz mumkin. Ong ostida mana qo'rquv bo'lishi mumkin, xavotir. Hozir bugun kelib qolsachi, o'g'ri tushsachi, yer qimirlasachi bo'ladi. Bu sizga yomonlik qilish uchun emas, bu xavfsizlik uchun. Ong ostida sizda himoya qilish dasturi bor. O'shanga sizga erkin, bo'sh, o'zingizni yengil his qilishingizga qo'ymaydi. Hozir yengil o'zimni bo'sh his qo'ysam, ojiz bo'lib qolaman, bu narsa bo'lib qoladi. Qo'rquv. Mana shu qo'rquvda siz ushlab turishi mumkin bu. Mana shu sabab buni sizga foyda joyi bor. Bu yomonlik tilab emas. Faqat siz uchun, ong osti sizni xotirjam yashashingiz uchun harakat qiladi. Nima uchun xatolaringizni anglab tursangiz ham ularni takrorlayverasiz va keyin o'zingizni irodasiz yoki omadsiz deb ayblaysiz. Siz janjaldan qochishni xohlaysiz, lekin yaqinlaringiz bilan muloqotda birdan portlab ketasiz. Keyin esa nega bunday qildim deb pushaymon bo'lasiz. Nimaga shu gapni aytdim, aytmasligim kerak edi deb aybdorlikka ham kirishingiz mumkin, o'zingizni aybdor his qilishingiz mumkin. Nimaga? Aslida o'sha lahzada ongingiz emas, balki ong ostingizdagi hujum qilish eng yaxshi himoya degan eski dastur ishga tushib ketgan bo'ladi. Bu ehtimol. Buni anig'ini topish uchun raskopkaga kelishinglarni maslahat beraman yoki spetsialist bilan ishlanglar. Ana o'shanda anig'ini topasizlar. Sizlar ko'rayotgan videolar, darslar, даже mani so'zlarim ham, bular faqat теория. Misol, bu kimgadir to'g'ri keladi, kimgadir to'g'ri kelmaydi. Hamma odam har xil, besh qo'l barobar emas. Hujum qilish eng yaxshi himoya. Bu holatlar sizning yomonligingizdan emas, balki ong ostidagi himoya dasturlari natijasidir. Ushbu dasturlar o'tmishda sizni qaysidir og'riqdan asragan, lekin bugungi kunda ular eskirgan va rivojlanishingizga xalaqit beryapti. Buni anglash sizga aybdorlik hissini o'zgartirishni boshlashga imkon beradi. Aybdorlikka kirmaslik kerak, becharaga kirmaslik kerak. Hozirgi kundagi eng katta xato. Так, qisqacha to'xtab ketaveraman. Savolinglar bo'lsa, Telegramdan berishinglar mumkin yoki kommentariyada qoldirishinglar mumkin. Qaraymiz, javob beramiz, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Keyingi slaydga o'tamiz. Keyingi slayd. Keyingi slaydimizni maqsadi: tanangiz sizga nima demoqchi? Sababsiz qo'rquvdan boshlaylik deb o'tdi. Sababsiz qo'rquv va odatlarni o'zgartirish. Odatlarning o'zgarishi. Sababsiz qo'rquv. Qaror qabul qilish eng oddiy tanlovlarda ham qiyinchilik va kuchli ikkilanishni boshdan kechirasiz. Oddiy qaror: magazinga kirdingiz, uni olishingiz kerak yoki buni olishingiz kerak. Как бы yoki buni oling, yoki uni oling. Plyus bittasiga yetadi. Yoki bu to'rtta variant bor, bittasini tanlay olmaysiz. Boshqa holatlar ham bor. Masalan, Uzum пункт выдачи. Uzumni hamma biladi. Qachon borsam ekan? Ertalab 9ga borganim yaxshimikan, 10ga borganim yaxshimikan yoki kechqurun boraymikan? Yo обед larga boraymikan ishdan ruxsat so'rab? Обед ga yopilib qolgan bo'lsa-chi? Yo 3larga boraymikan? Odam ko'p bo'lsa, u yerda qolib ketmaymanmi? Kechki payt bo'lsa borsamchi, kechki payt hamma ishdan chiqib boradi. Точно qolib ketaman очередь kutib. Mana ikkilanish. Nima uchun kiyim tanlash, kechki ovqatga nima buyurtma qilish yoki dam olish kunini qanday o'tkazish kabi oddiy qarorlar sizga xuddi taqdiringiz hal bo'layotgandek kuchli ikkilanish va ruhiy charchoqni keltirib chiqazadi? Oddiy qaror. Buni qabul qilganingizda hayotingiz kardinально o'zgarib ketishi aytilmayapti. Buni tanlasang mana bunaqa bo'lib ketadi, buni tanlasang bunaqa bo'lib ketadi. Bu oddiy qaror, bu buyumlar faqat. Вот, buni olsangiz ham, buni olsangiz ham, ikkalasi ham telefon. Kiyim olsangiz ham, bu kiyimni ham kiyasiz, bu kiyimni ham kiyasiz. Nimaga bu hayotimizga juda katta ta'sir qiladi ikkilanamiz? Do'konda ikki xil rangli ko'ylak o'rtasida yarim soat qolib ketasiz. Birini olsangiz, ikkinchisidan afsuslanishdan, boshqalarga yoqmasligidan yoki noto'g'ri tanlov qilishdan qo'rqasiz. Natijada hech qanday qaror qabul qilmaslikni yoki kimdir siz uchun tanlab berishini afzal ko'rasiz. Buni olsammikan, uni olsammikan deb sotuvchidan ham so'rashingiz mumkin. Ko'chadagi begonadan ham so'rashingiz mumkin. Man bu menga yarashibdimi? Yaxshi turibdimi yoki men buni olganim yaxshimi? Qaysi birini maslahat berasiz? Bu odam bilmaydi. Bu odam bilmaydi. Siz uchun nima yaxshiligini siz bilasiz. O'shaning uchun раскопка da ham, kurslarda ham Zarur ustozimiz qalb bilan gaplashishni o'rgatadilar. Aynan o'shanda ichki javob, eng to'g'ri javob sizga keladi. Bu holat shaxsiy chegaralaringizning kuchsizligi va ong ostida mening xohishlarim muhim emas yoki xato qilish fojia degan blok natijasidir. Ong osti yangi dasturlarni qabul qilishi qiyinlashgani sabab siz o'zingizni yo'qotib, boshqalarning fikriga qaram bo'lib qolasiz. O'zingiz tanlolmaysiz. E'tibor beringlar. Qaytadan mana shu joyini o'qib o'taman. Bu holat shaxsiy chegaralaringizning kuchsizligi va ong ostidagi mening xohishlarim muhim emas yoki xato qilish fojia degan bloklar natijasi. Buni o'zgartirish kerak. Sizni xohishingiz eng muhimi. Har doim. Hozir ham mana efirimizda kam odam bo'lsa ham, mana shu odamlar mana shu efirni ko'rishni tanlov qilishdi. O'zligi mustaqil. Bu yerda efirlar juda ko'p. Hozir men o'zim kirib qaraganimda efirlarda, оказывается, baliq pishirib o'tiribdi, narsa sotib o'tiribdi, prямой efir yoqib qo'ygan odamlar ko'ryapti shuni. Nega? Kim uchundir bu stressni yechish, chalg'ish, tinchlanish. Odatlarning o'zgarishi, odatlar o'zgarishi ishtaha, uyqu va kundalik energiya darajangizni keskin o'zgartirib ketadi. Nima uchun hayotingizda ruhiy bosim yoki ichki ziddiyatlar bir-biridagi uyquyingiz buzilishi, ishtahangiz yo'qolishi yoki haddan tashqari ko'p ovqat yeyish va kun davomida quvvatsizlanib qolishingizga sabab bo'ladi? Siz muhim bir qaror qabul qilishingiz kerak, lekin ong ostingizda kuchli qo'rquv bor. Natijada kechasi bilan uxlay olmaysiz yoki aksincha, dunyodan uzilish uchun kun bo'yi uxlagingiz keladi. Ovqatlanish odatlaringiz ham nazoratdan chiqadi. Yo umuman ovqat yeyolmaysiz yoki stressni yeyish orqali bosishga harakat qilasiz. Stress bo'ldi, tinmay ovqat yeyveramiz, yeyveramiz, yeyveramiz tinchlanish uchun. Заедать стресса deyishadi. Tanangizda bu keskin o'zgarishlar ong ostidagi eski himoya dasturlari va ichki bloklarni jismoniy aksidir. Ong ostidagi bu bloklarni anglash va transformatsiya qilish orqali ruhiy xotirjamlikni, balki jismoniy sog'liq va energiya muvozanatini ham tiklash mumkin. Tanaga e'tibor berishimiz kerak. Tana biza bilan gaplashadi, bizga belgi beradi. Mustaqil mulohaza uchun kommentariy qoldirgan ekanman. Tanangiz bu ong ostingiz ko'zgusidir. Undagi o'zgarishlar sizga eng to'g'ri signalni beradi. Tanadagi o'zgarishlar. E'tibor beramiz bunga. Atrof muhitning roli keyingi slaydimizning mavzusi. Qadriyatlaringiz inkor etiladigan muhit, ya'ni sizga muhim bo'lgan narsani qolganlar muhim emas deb унижать ham qilishi mumkin. Yerga urishligi. Agar atrofingizda faqat cheklovchi ishonchlarga ega insonlar bo'lsa, ong ostidagi yangi dasturni qabul qilish qiyinlashadi. Shaxsiy chegaralar va qadriyatlarni himoya qilolmaslik sizni instrumentga aylantirib qo'yadi. Nima uchun siz o'zgarishga harakat qilganingizda atrofingizdagilar sizni tushunish o'rniga eski holatingizga qaytarishga urinishadi? Nega o'z fikringizni himoya qilishda o'zingizni aybdordek his qilasiz? Misol, siz daromadingizni oshirish yoki yangi sohani o'rganish haqida gapirsangiz, yaqinlaringizda hozir hamma joyda inqiroz, tinchgina ishingni qilaver deb to'xtatishligi, qaytarishga harakat qilishligi mumkin. Agar siz o'z vaqtingizni va qadriyatlaringizni himoya qila olmasangiz, masalan, yoqtirmagan ishingizga yo'q deya olmasangiz, atrofdagilar sizni faqat o'z maqsadlari uchun xizmat qiladigan instrument sifatida ko'ra boshlashadi. Qadriyatlaringiz inkor etiladigan, faqat cheklovchi ishonchlarga ega insonlar qurshovida bo'lish ong ostining yangi ijobiy dasturlarni qabul qilishni qiyinlashtiradi. Shaxsiy chegaralarni o'rnatish va qadriyatlarni himoya qilish bu o'zlikni saqlab qolish va rivojlanish uchun zaruriy shartdir. Sizlar uchun muhim narsani himoya qilasizlarmi? Mana sizlar uchun muhim. Hozir qilgan ishinglarni yaxshi deyishligi. Avval aytyapti, yo'q bu ishing chala, noto'g'ri, bundan yaxshi qilish mumkin edi. Oddiy mana maktabda pocherking xunuk, bundan chiroyli yozishing mumkin edi. Masalan, siz uchun o'zingiz pocherkingiz muhim bo'ladigan bo'lsa, birovni fikri sizni kritikovать qilyapti, san bu xunuk deb. Yoki deb bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz xohlab olgan narsangiz. Masalan, mana shuni menga ayolim sovg'a qildi va men xursandman, menga bu yoqadi. Va agar xunuk ekan deydigan bo'lsa, bu noto'g'ri. Bu chiroyli, bu menga yarashgan, bu menga yoqadi. Shunaqa qilib qadriyatlarni himoya qilish kerak, o'zi uchun muhim bo'lgan narsalarni, muhim bo'lgan odamlarni himoya qilish kerak. O'z chegaralaringizni himoya qiling va chegarani buzishligiga yo'l qo'ymaslikni maslahat beraman. Lekin bu degani ba'zida odamlar o'z fikrini bildira olmaydi. Masalan, qanaqa qilib? Qaysi misolda tushuntirsam bo'ladi? Давайте misolda aytmaymiz. Oddiy. Bir xil qo'pol gapiradi. Aytishi mumkin, yo'q buni qilmagin, mana bunaqa qilgin deb. Yo'q, o'tga qo'pol so'zlar qo'shilishi mumkin, qattiq aytishi mumkin, kritikovать qilib ketishi mumkin yokida sizni o'zingizga bo'lgan bahoyingiz yana ham pastga tushirishi mumkin. Ular o'z fikrini ayta olmaydi. Bu normal holat, ular o'rganmagan. Bu qobiliyatni rivojlantirish mumkin. Balkim mana shu qobiliyat sizda yo'qdir, balkim siz mana shunaqa qilarsiz. Bu to'g'risida o'ylab ko'ring, buni rivojlantirish mumkin. Agar bu kun mana shu minusdan aziyat chekayotgan bo'lsa, unga mana shu so'zlarimni ham yetkazishingiz mumkin yoki videoni tavsiya beringlar, video ko'rishsin. Просмотр oshadi. Давайте yakuniy slaydga o'tamiz. Oxirgi slaydimiz prezentatsiya bo'yicha va shu bilan vebinarimizni yakunlaymiz. Men bilan shu paytgacha bo'lganinglar uchun rahmat va oxirgi slayd vebinar запись i bo'ladi, yaxshi качество da videoga YouTube'ga qo'shiladi. Bugun 21-число bo'ladigan bo'lsa, 24, 23, 24 yanvar kunlari, 23 yanvar kuniga joylashadi yaxshi качество da. Muvaffaqiyatni qayta ta'riflang. Bu faqat natija emas, balki ichki xotirjamlik hamdir. Muvaffaqiyat, natija siz uchun nima? Mana shuni qayta ta'riflashingiz kerak. Balkim natija siz uchun budir, balkim natija budir. Balkim siz uchun natija yoza olishdir, balkim siz uchun natija chiroyli yoza olishdir. Balkim siz uchun natija o'qigan narsani qabul qilish, tushunishdir. Balkim siz uchun natija qilingan amaldan xulosa chiqarishdir. Natija. Natijaga e'tibor beringlar, natijalar har xil va o'zingiz xohlagan natijaga qanaqa harakat qilish kerak. Mukammallikdan voz keching, xato qilish bu tajriba. Zari ustozimiz aytadilar, xato yo'q, tajriba bor. O'zingizga ruxsat bering, bu ichki bloklarni yumshatadi. O'zingizga ruxsat bering xato qilishga. Mana shu ichki bloklarni yumshatadi. Sizlar bilan bugun men bo'ldim. Ismim Doston, Zari Sadikov bilan hamkorlikda ishlayman. Sizlarga bu videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos, layk bosinglar, kommentariyaga yozinglar. Bizlar bilan birga bo'linglar, kanalimizda juda ko'p videolar bor. E'tiboringlar uchun rahmat.